arzimaydigan 3000 so'mlik dori bilan ana firmani dorisi emas, yoki unaqa dori emas. Chiqichiq qiladi, pulni oladi, ketadi. Jama show orqali va bir kishi bu mana bu kav DJ legenda. hamma ekzaminga o'tirgan dedi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Medcast va men doktor Siyavush. Bugungi mavzumiz juda boshqacha desak bo'ladi, chunki show biznes haqida, entertainment vakillari desak bo'ladi. Hozirgi kunda juda Buxoroda mashhur insonlar bu DJlarimiz, bu DJ Flash va DJ Legenda va Jama Show, ya'ni Jamshidjon Xo'jayev bizga mehmonga kelganlar. Birinchi bo'lib agar iloj bo'lsa do'stlar o'zlaringiz haqida gapirib bersalaringizlar, ish faoliyatlaringiz haqida, вообще чем занимаетесь, как говорится. Marhamat. Endi yoshingiz bo'yicha siz hurmatingiz kattaroq, Jamshidjon, marhamat. Hammaga assalomu alaykum. Medcastga taklif qilganingiz uchun rahmat. Bu haqiqatan boshqacha bo'ldi. Meditsina bilan show biznesi uyg'unligi darhaqiqat yaxshi omillardan biri. O'zim haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, ismim Jamshid, familiyam Xo'jayev. Yoshim 36 da, 20 yildan beri aynan san'at sohasi vakili sifatida faoliyat yuritib kelmoqdaman. San'at sohasini ko'p yo'nalishlarda faoliyat yuritganman. Xonanda sifatida, rejissor, postanovkachi, rejissor sifatida, ssenariy sifatida, qo'noqlar va zukorlar ko'rik tanlovida ishtirok etganmiz. Va oxirgi yillarda aynan viloyatimizda shoularni tashkil qilish bo'yicha faoliyat yurityapmiz. Nafaqat o'zim shouman sifatida, boshlovchi sifatida, balki aynan tashkilotchi sifatida ham faoliyat yurityapman. 15 ga yaqin xodimlarimiz, ya'ni jamoamiz 15 kishidan ortiqroq va har qanaqa protokolli va non-protokol bo'lgan, ya'ni ko'ngilochar tadbirlarni tashkil qilish qo'limizdan keladi va hozirgi kunda men o'ylaymanki, viloyatimizdagi muvaffaqiyatga erishayotgan kompaniyalardan biri bo'lsak kerak. Va bugun mana Medcast mehmonlar bilan birgalikda hamkorlikda ishlaymiz, ikkita DJ do'stimiz bilan. Va mana hozir shu yili Xudo xolisa hali yurtdoshlarimizga beradigan yangiliklarimiz ko'p. Joriy yildan boshlab blogging sohasini ham bir boshlayapmiz, Xudo xolisa. Va yaqinda bloger sifatida ham bir o'zimizni namoyon qilsak kerak. Sizni bloger sifatida ham ko'rishimiz mumkin keyinchalik, Xudo xolasa. Hop, Shohruxjon, siz o'zingiz haqingizda mumkin bo'lsa rus tilida. Bemalol, qaysi tilda sizga qulay bo'lsa. Комфортнее выражаться на русском. Шохрух Пулатов, DJ Flash, спасибо за приглашение в первую очередь. Имею немаленький опыт работы с 2007 года. Это уже почти 18 лет. Отработал в городе Ташкенте, Российская Федерация, Санкт-Петербург, Казахстан, город Шымкент. На данный момент находимся в Бухаре, на родине, дома. Занимаемся музыкой, занимаемся творчеством. Как сказал, Jama Show, работаем в команде. Вот. В целом так. И как вам работается после Петербурга, Шымкента, как здесь в Бухаре работается? Ну, у нас очень развилась за последние 5-7 лет наша сфера. Достаточно заметно. Поэтому не скажу, что очень хочется улететь, уехать куда-то работать. Вот. Ну, слава богу, достаточно много концертов, мероприятий, выступлений. Вот. Несмотря на то, что город не такой большой, все равно работы хватает, думаю, всем. То есть вам комфортно после других стран тоже здесь работать? Да, по некоторым обстоятельствам. Последние лет 7-8 я уже никуда не выезжал. Работаем здесь, в Бухаре, продвигаем диджейнг, продвигаем творчество на широкую публику. Спасибо, Shohruxjon. Ranjon, значит, siz qaysi tilda?
tushuntirmoqchisiz? O'zbek tili. O'zbek tilida. Assalomu alaykum hammaga. Meral Latipov, DJ Legenda. Men san'at sohasida 10 yildan beri mana shug'ullanib kelyapman. Xo'sh, bizning komandada shunday tadbirlarni o'tkazib kelyapmiz. Jama Show va DJ Flash bilan shahrimizda har qanday shoularni tashkil qilishda hozirgi vaqtda ana shu komanda deganlari bilan har qanday festival va konsertlarni qilishga tayyormiz. Keyin Siyovushga shu fursatdan foydalanib, endi Medcastga har doim ham kelishga imkonimiz bo'lmasligi mumkin. Alohida ta'kidlab o'tmoqchiman, aynan joriy yilda DJ Flash, DJ Legenda uchun zo'r yil bo'ldi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Aynan Buxoro tarixida birinchi marotaba aynan DJ Flash yuksak ehtirom medali bilan va DJ Legenda milliy iftixor degan medal bilan taqdirlanishdi. Tabriklayman sizlarni. Hamkasblarimiz chin qalbimizdan tabriklayman. Xudo xolisa omadli bo'lsin. Bu debochasi bo'ldi. Endi xudo xolisa har ko'p davlat mukofotlarini aynan mamlakatimiz rahbarini kerak bo'lsa qo'llaridan olishlik istagi nasib qilsin deymiz. Endi bu oson emas. O'shaga to'g'risi yillar mobaynida tinimsiz mehnat, to'g'ri formatda faoliyat yuritish, ijod qilish va shu bilan birgalikda bu ijod bilan xalqimizni e'tibori, e'tirofiga erishish oson emas. Lekin darhaqiqat 10 yildan ortiq, kamida 10 yildan ortiq qadrdonlarimiz ijod qilishyapti va haqiqatan ham hozirgi kunda mana shu DJ Legendasiz, DJ Flashsiz tadbirlarda bunday olganda tasavvur qilib bo'lmayapti va aynan viloyatimizda DJlik san'atini haqiqatan ham bu to'g'ri chiroyli san'at ekanligini ma'lum bir hamkasblardan farqli ravishda to'g'ri formatda yuritib, chiroyli nima deydi, taqdimotlar qilib, aynan har bitta remixlarda chiroyli saralab olib, yurtdoshlarimizga, yoshlarimizga yetkazishyapti. Buning uchun haqiqatan ham mana shunday yuksak ehtiromdek mukofotlar, milliy iftixordek mukofotlarga arzigulik ish qilishdi. Omadinglarni bersin. Men ham tabriklab qolmoqchiman. Sizlarga kuchlaringizga kuch, san'atlaringizga yanada rivoj. Endi chiroyli gaplardan o'zimizni mavzumizga o'tsak, agar ruxsat bersangizlar, baribir shou biznes haqida gapirsak ham endi bizni tematikamiz tibbiyot haqida. Sizlarni fikrlaringiz, mutaxassislar sifatida sizlarni fikrlaringiz entertainment sohasi, ya'ni shou biznes sohasi tibbiyot bilan bog'liqligi bu ahamiyatga egami yo'qmi? Birinchidan, ikkinchidan hozirgi kunda o'zlaringiz juda ko'p ko'ryapsizlar, ochilish marosimlari rivojlanib ketgan, ya'ni aktual bo'lib qolgan ochilish marosimlari, masalan, tibbiyot sohasidagi tibbiyot учрежденияларga kerakmi, kerak emasmi? Bizlarga shu ikkita sohani mujassamlashtirish, ya'ni shou biznes va tibbiyotni birga olib borish umuman kerakmi, kerak emasmi? Shu haqida ozgina gapirib bersangizlar, mutaxassislar sifatida va qanday buni rivojlantirish yana mumkin? Yangi etapga olib borish mumkinmi yo'qmi? Marhamat. Могу. Недавно o'tkazgan tadbirimiz xuddi shunday bitta klinikada bo'ldi. Burayza. Xo'p, shu haqida Клиника, mumkin. если говорить именно о медицинской сфере деятельности, именно если клиника частная, на мой взгляд, именно entertainment влияет на него как, наверное, в плане пиара больше, нежели что-то более полезное. Потому что многие клиники, многие врачи, которые открывают частные клиники, они не такие популярные в городе. И, наверное, с нашей помощью, с помощью вот организации праздника в честь открытия, они дают о себе знать. То есть вы думаете, что это часть маркетинга? Часть маркетинга. Если вы такой именитый в республике врач, вам это, наверное, не совсем нужно, к вам и так придут.
Если вы начинающий и вашу клинику мало кто знает, для стартового рекламного, например, рекламной части, я думаю, это не помешает. Очень даже будет к месту. Люди узнают о вас как минимум. Да, то есть окружающие хотя бы узнают то, что вы открыли какое-то учреждение, медицинское, не медицинское, с помощью ваших шоу-программ, да? Да. Всё. Endi tashkilotchi sifatida aynan ochilish marosimlariga yuzlanadigan bo'lsak, bu kecha yoki bugun paydo bo'lgan jarayon emas. Bu azal tarixdan bo'lib kelgan. Tarixda ham shu kerak bo'lsa 100 yillar avval ham, bir asr avval ham qanaqadir bir makonlar ochilsa, xalqqa bildirilganki, mana shunaqa makon mana shunaqa manzilda ochildi. Faqat bildirilishlar formati yildan yilga o'zgargan. Masalan, bir paytlar faqat karnay surnaylar bo'lgan. Undan ham oldin aynan mahallalardagi vakillar bo'lgan. Bizda hozir ham shu nuroniylarda, masalan, yon atrofida yursangiz, o vakillar haqida so'rasangiz, ular biladi. Ular vaqtida shu to'ylar, ma'rakalar, azalar yoki qanaqadir bir mahallada o'zgarishlar, yangiliklar bo'lsa, ular mahalla yurib e'lon qilib ketavergan. Sen palonchani uyida paloncha yoki paloncha joy ochildi, o'tinglar yoki hashar o'tinglar. Bu ham bir bunday olganda targ'ibotni bitta formati bo'lgan. Keyin asta-sekin bu e'lonlar karnay surnaylarga va karnay surnaylardan keyin doira bazmlarga, keyin asta-sekin hofizlarga, asta-sekin raqs dastalar qo'shilgan. Shu bilan formatlar o'zgarib borgan. Va biz ko'p emas, masalan 5 yil oldinga yuzlanadigan bo'lsak, hammamizning xabarimiz bor. Qayerda ochilish marosimi bo'lsa, demak biz qanaqadir chiroyli bezatilgan bir maskanni ko'rardik. Ya'ni dekoratsiyasi bor. Bu sharlar bilan yoki gullar bilan bezatilgan va to'rtta karnay surnay bilan chalinardida, shundan hamma bilardiki, demak ochilishi bor. Va asta-sekin endi men to'g'risi sal tarixdan kelib bundoq hozirgi kunga o'tyapman. Keyin asta-sekin xuddi shu formatga qizil yo'lak bilan prezidentskiy stoyka deydi, prezident stoykalari, shunaqa stoykalar qo'shildida, endi tadbirkorlarimiz asta-sekin lenta kesish bilan, ya'ni simvolik lentani qanaqa bir ezgulik ramzi sifatida uni bizning milliy urf-odatimizda ham hech qanaqa bir ta'sir ko'rsatadigan yoki men o'ylaymanki ustozlarimiz ham va ahli ilmlar ham tasdiqlashi mumkin gapimni, uni shariatimizga ham hech qanaqa ta'sir ko'rsatadigan joyi yo'q. Ya'ni kesilgani sababi bu ana biz ochildik, start berdik degan rasmiy ochilish. Ha. Undan keyin asta-sekin keyin kolonkalar paydo bo'lishni boshladi. Kolonkalar paydo bo'lishni boshladida, keyin o'sha yerda mahallalardagi o'sha guzardan bitta vakil kelib ochib beradi. Ana mahallamizda ochildi, keling. Asta-sekin rivojlanib bordi, progressiya davom etdi-da, keyin boshlovchilar chaqirilishi boshlandi. Keyin asta-sekin to'xta, boshlovchini faqat o'zi kam bo'lyapti. Musiqa ham qo'shaylik degan bo'ldi-da, keyin musiqachilar, ya'ni xonandalar qo'shilishni boshladi. Xonandalar endi kimnidir vaqti bor, kimnidir vaqti yo'q. Shunga qarab keyin aytildiki, davaychi dedi, DJ-lar chaqiramiz. DJ emas, apparaturachi o'zi bilan kolonkani olib keladigan texnik o'zi bilan notik olib kelsin-da, qo'yib bersin. Asta-sekinlik bilan rivojlanib, keyin biz o'zimiz so'nggi bir 5-6 yilda mana shu bir jarayonni Buxoro viloyatida joriy qilishga o'z hissamizni qo'shishni boshladik. Keyin biz taklif kiritishni boshladik. Ozginchalik ko'proq xarajat qilib bo'lsa ham, lekin professional darajadagi endi boshlovchini chaqiring yoki professional darajadagi DJ-ni chaqiring. Chunki DJ-ni bo'lishi, ijod qilishi, o'sha yerda ijro qilishi remixlarini ozgina bo'lsa to'plangan insonlarni psixologik darajada kayfiyatini ko'taradi. Ularni katta, zo'r makon ochilishiga xarakterini tayyorlaydi, kayfiyatini tayyorlaydi va juda qiziqarli bo'ladi. Keyin yana yillar o'tib endi to'xtaylik dedik. Ha, boshlovchi chaqirdi yaxshi, boshlovchiligini qildi yaxshi. Endi shuncha mehmon kelganga yarasha, shuncha fursatdan foydalanib, endi mehmonlarni sarflagan vaqtidan rozi bo'lish uchun endi ularning ko'nglini ko'taraylik dedikda, tanlovlar qo'shishni boshladik.
Endi hozir biz mana interaktiv tanlovlar o'tkazyapmiz va tadbirkorlarimiz ochilish qiladigan odamlarni o'zi sovg'a tayyorlab beryapti. U ham nima uchun? O'sha yana gap, siz aytgan gap marketingovый подход. Ya'ni marketing nuqtai nazaridan olib brendini mujassam bo'lgan sovg'alarni beryapti. Biz tanlov qilib odamlarga beryapmiz. Xalqimiz xursand bo'lyapti. Eng muhimi kayfiyati ko'tarilyapti va o'sha joyda bayram bo'lyapti va zo'r maskanlar ochilayotganini hamma bilyapti. Va eng muhimi hozirgi zamonaga kelib men o'ylaymanki, o'zini kuchiga ishongan, o'zini faoliyatini targ'ib qilmoqchi har qanday tadbirkor maskanni ochyaptimi, endi ochilish marosimi qilmasa bo'lmaydi. Hozir shunchalik darajada bosqichga chiqdiki, bu davr talabi bo'lib qoldi. Eng muhimi ochilishlar zo'r sifatli o'tganidan keyin o'sha yerda marketing bo'limini yana bitta sohasi, yana social media marketing deydi. Aynan mobilograflar kelib, SMM mutaxassislar kelib, o'sha chiroyli sifatli tashkil qilingan ochilishni chiroyli kontent qilib ijtimoiy tarmoqdan targ'ibot qilishyaptiki, hamma bilsin, mana shu yerda zo'r joy ochildi. Bir tomonlama Shohruxning gapiga qo'shilaman. Haqiqatan ham mutaxassis zo'r bo'lsa, o'zi odamlar topib keladi deydi. Lekin zamon shunchalik darajada o'sish bo'lyaptiki, yetuk mutaxassis ham hozir endi event managementdan foydalanmasa bo'lmay qolyapti. U qanaqadir o'zini masalan sessiyalarini men qabulni boshladim desa agar, xalq ham zamonga qarayapti. To'xta, nimagadir oddiylikka xalq ham qilmayapti. Oddiylikni xalq istamayapti, to'g'risi. Xalq ham endi yanada rivojlangan, yanada zo'r servis, yanada zo'r rus tilida aytganda mana podxod kerak. Ko'rgan bo'lsangiz Instagramda Reels bor, vrach yaxshi specialist o'tiradi-da, ishsiz, boshqa bitta specialist videoga chiqib kasallari patogi ko'payadi deydi. O'shani bitta narsasini sizlardan yana so'ramoqchi edimki, sotsial mediani olib boradigan vrach, sizlarning fikrlaringizcha yaxshi specialist bo'ladimi yoki bu uni mutaxassisligiga hech qanday daxli yo'qmi? Ya'ni sizni tushunchangizni tushundim, Jamshidjonki, hozirgi kunda agar hattoki yaxshi specialist bo'lsangiz, sizni ijtimoiy ya'ni sotsial mediada hech qanday akkauntingiz bo'lmasa yoki olib bormasangiz agar, sizni ishingiz yaxshi ketmaydi. Ya'ni tibbiyot biznesingiz yaxshi ketmaydi. Klinikangiz yaxshi ketmaydi. Reklama. Endi bir paytlar lekin это реклама. Я хотел сказать, это реклама. То, что ведется в Инстаграме, это реклама. Если вы не совсем компетентный, грамотный врач, человек придет на рекламу один раз, второй раз вернется. Я к тому, что реклама помогает именно создать какой-то поток. А второстепенно, наверное... Держать этот поток или не держать, это уже у вас. Профессионализмом, да, это уже зависит от самого врача. Endi yana bitta masalasi borki, ijtimoiy tarmoqlar hozir ba'zi bir sohalarni hattoki faoliyatini tushiryapti. Masalan deylik, televideniyani, masalan deylik, radioni. Menimcha ko'pchilik mutaxassislar fikrimga qo'shilishsa kerak. Bir paytlar biz televizordan, radiolardan ancha reklamni potokni eshitardik va o'shanga intilardik. Aynan bizning sohamiz, aynan bizning ehtiyojimiz bo'lsa. Hozir biz ijtimoiy tarmoqlardan YouTube televideniyani joyini egallashga harakat qilyapti. Radioni joyini egallashga harakat qilyapti. Katta billboardlar yoki o'shanga o'xshagan katta reklama instrumentlarini ijtimoiy tarmoqlardan biri Facebook, Instagram, Telegram ancha egallab qo'yapti. Hozir kimdan so'ramasangiz agar, mana bu zo'r mutaxassis desangiz, Instagramda profillari bormi? Nechta podpischiklari bor? Oxirgi paytlar shu holat aktual bo'ldi. Lekin bir paytlar ham siz aytgandek yetuk mutaxassis yagona edi va uni mijozlari sarafon radio reklama targ'ibot turi orqali bir-biriga aytardi. Keyin o'sha paytlarda bir paytlar shaharlar ham kichkina edi.
kuz tegmasin, hozir mana hamma shaharlar, markaziy viloyatlarning markaziy shaharlari ham kengayyapti. Odam ham ko'payyapti. Shunga qarab yangicha reklama instrumentlarini ishlatish vaqti keldi. Shuning uchun zo'r akademik bo'lsa ham, agar uni call center bo'lmasa, agar uni ijtimoiy tarmoqda akkaunti bo'lmasa va o'zini reklama qilib turmasa, u zo'r bo'lgani bilan uni hech kim bilmasa, kim uni oldiga boradi? Afsuski oxir-oqibat yetuk mutaxassis ishsiz bo'lib qolishi mumkin. Va siz aytayotgandek, havaskor bo'lsa ham, endi faoliyatini boshlagan bo'lsa ham targ'ibotini zo'r qilsa, unga potok ko'p keladi. Lekin Shohruh aytganday aziyat chekadiganlar ham ko'p bo'ladi. Endi hozirgi zamonga kelib, yetuk mutaxassislarni o'zini targ'ibot qilmasdan haqqi yo'q endi. Chunki hozir ham ijtimoiy tarmoqda. Tushunganim bo'yicha siz aytmoqchisiz, bir-biri bilan chambarchas bog'liq, ya'ni show biznes, ya'ni sotsial mediani olib borish kerak. Tibbiyot har bitta mutaxassisga kerak, ya'ni boshlang'ichiga ham, yaxshi yomon mutaxassisga ham kim boshlanyapti, ya'ni endi kirib kelyapti tibbiyotga va tibbiyot biznesiga, bu zarur demoqchisiz. Yaqqol misolda aytishim mumkin. O'zingiz misolingizda. Mana siz Birlashgan Arab Amirliklarida faoliyat yuritdingiz. Haqiqatan ham professionalsiz. Men nima uchun hattoki mana ovoz tembrimda ham ishonch bilan aytyapman. Hatto ovoz tembrimdan ma'lum. Chunki men shu jarayonni guvohi bo'ldim. Men shu yil mana 20 yil bo'lgan bo'lsa, biz 20 yildan beri faqat kolonkalar oldida keldik. Eshitishimiz zaif ekanligini o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Ozgina quloqda menda eshitishda muammo bo'lganimda, sizni yoningizga kelganimda ko'rdik, protsedura qildik. Arzimaydigan 3000 so'mlik dori bilan, ana firmani dorisi emas, yoki unaqa dori emas, arzimaydigan, haqiqatan ham bizni salomatligimizni, shu eshitishimizni tiklaydigan birgina o'sha kaplar bilan Xudoga shukr mana восстановление qilib oldik. Lekin ijtimoiy tarmoq bo'lmaganida edi va men bir kishi bilan tanish bo'lmaganimda edi, ijtimoiy tarmoq orqali va bir kishi bu mani ukam, DJ Legenda, mani ukam bo'ladilar. Jamshidjon bular bilan birga ishlaydilar. Birgalikda shuning uchun bir kishi bu mani ukam. Shu kishi bilan ijtimoiy tarmoqda tanishmaganimda edi, men Seyovush akani klinikasi borligini qaydan bilardim? O bilmasdim-ku. Lekin qanchadan qancha odamlar bilmaydi. Qanchadan qancha odamlar mana shu yetuk mutaxassisni klinikasi shaharda qaysidir bir joyida, nuqtasida joylashganini bilmaydi-da. Shuning uchun ham men boyagi fikrimga yana qat'iyat bilan qarayman. Eng yetuk mutaxassis ham hozir ijtimoiy tarmoq orqali har qanaqa reklama instrumentlari orqali o'zini targ'ib qilmasdan haqqi yo'q. Chunki hozir kadr masalalari hamma yo'nalishlarda yetmayapti yaxshi kadrlar. Yaxshi kadrlarni xalqimiz bilishi kerak. U bilishligidan keyin siz aytgandek, mana siz yoningizga kelsa, shifo topsa, men hamma joyga aytaman. Meni o'zim shunaqa. Quloqni og'riyaptimi, to'g'ri og'riyaptimi? Ha, siyosiki bor, o'shanga. Nima uchun? Chunki men his qildim-ku, ana endi menda sarafon radio instrumentini qo'llab yuribman. Xuddi shunaqa menimcha hamma mutaxassislar bo'ldi endi zamonga qarab makon qilish kerak. Intirish kerak. Shuning uchun deb o'ylayman. Yomon ko'p gapiradigan odatim bor ekan. Yo'q, juda yaxshi bu odatingiz. Yana bitta narsani aytib o'tdingiz. Siz 20 yildan beri ishimiz kolonkalar bilan dedingiz. Hozirgi kunda DJing juda rivojlanyapti, show biznes rivojlanyapti. Bu holatlar, ya'ni kolonkalar, ya'ni san'at ahlida professional kasalliklar haqida gaplashsak, juda qiziq mavzu bo'lar deb o'ylayman. Chunki o'zlaringizga yarasha sizlarni kasblaringizda xalqni fikricha ana keladi, masalan DJ, endi xafa bo'lmaysizlar, DJ ukalarimiz xafa bo'lmasinlar.
keladi deydi, nimasini qo'yadi, kompyuterini qo'yadi, apparatini qo'yadi, chiqichiq qiladida, pulini oladida ketadi. На самом деле ведь это не так, правильно? У вас профессиональные заболевания могут быть. Те же колонки, которые Джамшидjon сейчас сказал, они в больших децибелах работают. То есть это нагрузка на ваши барабанные перепонки. Я как специалист это все понимаю. Вот как вы думаете, это все влияет на ваше здоровье или нет? Однозначно влияет. Да. Однозначно. Особенно если аппаратура не хорошего качества. Да. Когда идет шум, когда идет искажение звуковое, это очень сильно влияет. У людей, у некоторых голова болит от грязного звука, от некачественного звука. Просто сидите и ужинаете где-то, слушаете музыку, у вас может заболеть голова просто от звука. Ну, эти нюансы, как бы, посетители, гости, публика не совсем, может быть, знает. Вот это чисто вот мое профессиональное, я видел таких людей, на себе испытывал. Вот, поэтому, когда мы работаем с заказчиками, вот Джамшид хорошо знает, он всегда со мной отстаивает ту позицию, чтобы колонки были качественные, не дешевые, фирменные, чтобы мы могли с комфортом работать, чтобы его было хорошо слышно, и, соответственно, чтобы я тоже комфортно работал и доносил хорошую качественную музыку до публики, до гостей. Это очень важно. Siz nima deb o'ylaysiz buni? Qanday ta'sir qiladi? Ya'ni ko'z, ko'rish, ya'ni kompyuterga bilamiz, ko'p ishlasa ko'zlarimiz og'riydi, quloq sizlarga nagruzka. Yana bitta narsaki, nafaqat ochiq joylarda, ya'ni yopiq учрежденияларда ham ishlaysizlar. U ham katta nagruzka beradi deb o'ylayman. Ya'ni akustika ochiq joyda boshqacha, yopiq joyda boshqacha. Qanday ta'sir qiladi bu narsa? Shu DJing sohasiga men o'ylaymanki, psixologический bu birinchisi, paniический ataki boshqa siz aytganday yopiq joylarga ishlashdan bizga bildi. Plus quloq nimasi, eshitish pasayishi, yana noto'g'ri uxlash, vaqtida uxlamaslik boshqa bu sog'liq uchun eng zararli narsa. Va noto'g'ri ovqatlanish. Bu ham eng zararli narsa. Biz ishlaydigan vaqtda rejim qanaqadir bunaqa narsalar yo'qligi sababli bizning sog'ligimizga zarar yetkazadi bu narsalar. Professionalizm darajasiga gapirsak agar, bu ikkita knopkani bosishni ham qandaydir qiliblaydigan odam bor, qilib bilmaydigan odam bor. Shuning uchun men o'ylaymanki, har kim ham qilmayapti-yu, shu sahnaga chiqib o'sha knopkani bosmayapti. Kritiklar bo'lsa agar kelib ko'rishlari mumkin. Qanday biz masalan imенно professional darajaga ishlaymiz va qanday biz уже psixologik darajada odamlarni tushuna olamiz. Shohrux aka aytganlari bilan ana shu gigagertslarni, zvuklarni chistotalari bilan odamlarni nima bosh og'riq qilishimiz mumkin, xafa qilishimiz mumkin, davleniyasini tushirib o'sha darajada yana bosh og'riq qilishimiz mumkin. Visokiy chistotalar, pastki chistotalar, endi bu narsalarni odamlarning hammasi ham tushunmaydi. Bu narsani muzikantlar tushunadi. Или sizlar doktorlar tushunasizlar. Shu holatlar bilan, ya'ni emotsional ahvoliga sizlar odamlarni ta'sir qila olamiz. Mumkin, ya'ni kayfiyatini yo ko'tarishlarimiz mumkin yoki tushirishimiz mumkin. Xafa qilib, ya'ni bosh og'riq qilib kasal qilish. kasal qilishlaringiz ham mumkin. Keyin bizni maylimi yana bir qo'shimcha qilsam, lekin ko'p jim o'tirdim ko'rdinglar. Asosan DJ-lardan farqli ravishda men yurtdoshlarimizdan ko'p bir xil fikrni eshitaman. Chunki Medcastni ham ko'plab yurtdoshlarimiz, hozir tadbirkorlar, meditsina sohasi vakillari ko'pchilik kuzatadi. Sizlarga ham tanish bo'lgan jumla bo'lsa kerak. Meni oldimga kelishadi. Jamshidjon, o yakta notebook me'mona, yakta chashmalarni me'mona, hadi nima он баян казу фракта мере ха оно комади шумо як мебит як 15 минут немсуат гап мезанид ҳам фатра пу винти вай неми деген nimalarni eshitamiz.
Ana endi hozir men o'zimda bo'ladigan jarayonni aytadigan bo'lsam, showmenlikda shundoq chiqib sahnaga birinchidan haqiqatan mana hayajon, panika, psixologik jarayon sizni qanaqa holatda bo'lishingizga qaramasdan sizni haqqingiz yo'q. Sahnaga chiqib kayfiyatingiz bo'lmasa yoki depressiv, stress holatda bo'lsangiz agar shundoq chiqib o'shanaqa holatda davom qilishni iloji haqqingiz yo'q. Chunki odamlar sizni unaqa shumshagan yuzingizni ko'rish uchun kelmaganda, xalq ham yoqmaydi. Endi chiqqandan keyin birinchi navbatda biz xalq bilan ishlagan paytimizda haqiqatan ham har bitta xarakterdan kelib chiqib kayfiyatdan kimdir xomush, kimdir g'ami bilan kelgan. Lekin bizning zadachamiz, asosiy vazifamiz ham DJlarda, ham boshlovchida uni o'sha qancha vaqt mobaynida biz bilan bo'ladi, o'shani psixologik jarayonni yaxshilash, uni kayfiyatini ko'tarish. Uni kayfiyati ko'tarildimi, yuzida tabassum bo'ldimi, demak umri uzoq bo'lishiga bir hissamizni qo'shish bu bizni hamma san'at ahli vakillarining menimcha asosiy missiyasi. Xalqimiz kayfiyatini ko'tarish. Endi o'zimizga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda biz baqiramiz, dodlaymiz, svyaskalarimiz bor. Ular birinchidan shikast yetadi ular. Bo'g'onlarga. Ikkinchi navbatda bizda shunaqa bo'ladi. Mana Shohruh ham Mirali ham tasdiqlashi mumkin. Bir kunda 4 tagacha tadbirlar uramiz. Nima uchun? Shu hammada bor. Moliyaviy manfaat, ro'zg'orda tortish kerak. Bu bitta kredit yopish kerak. Mayli, eslatdik. Xo'sh, endi qolgan holatda biz qancha bosim bilan boshlovchi ishlaydigan jarayonda menda ham qon bosimi ko'tarilishi asosan kuzatiladi. Qon bosimi ko'tarilganda albatta bizda vaqt o'tishi bilan agar profilaktik meditsina ko'rigidan o'tmasak bizgacha insultgacha, infarktgacha borishimiz mumkin. Mana avgust oyida masalan men Toshkentda tibbiy ko'rikdan o'tishga borgan paytimda ozgincha qolibdi. Miyangizga qon quyilishiga o'rta Hojiyev, siz maladessiz, o'zingizga qarab yuring, xo'pmi? deb masalan mutaxassislardan maslahat bo'lgan. Yoki siz aytgandek professional kasallik, ya'ni kasbiy kasallik deydi. Bizda asta-sekin eshitishda holatlar bo'ladi. Mana o'rtoqlarim ham tasdiqlash mumkin vaqti bilan. Mana qilib turadigan odatlar aniq qilasiz. Qancha deb qo'yasiz. To'g'ri sezgansiz, o'zingizga ham shunaqa bo'lgan masalan. Yoki nimadir eshitmasak ham deb turamiz. Bizdan bu holati bor. Endi asta-sekin ko'zga tushsak. Albatta biz baqirib omma bilan ishlab aniq qilayotgan paytimizda ko'zda ham bosim bo'lgandan keyin ko'zga ta'sir qiladi, ko'zdagi kapillyarlar yorilishi kuzatilishi mumkin. Endi pastga tushaversak agar endi svyaskani aytdik. U svyaskamizning nimasi yomon? U shikast yetdiki, uni menimcha siz ham meditsina xodimisiz, uni to'liq восстановление qilib bo'lmaydi, tiklab bo'lmaydi. Asta-sekin ana qalamni nimasida u ham pasayib shikast bo'lib yetib ketadi. Endi yana pastroqqa tushsak agar bu bizani yuragimiz. Albatta biz bosim bilan gapiramiz. Qayerdadir tez, qayerdadir past, qayerdadir emotsional holatda gapiramiz. Masalan, menda shunaqa holat bo'ladi. Ba'zi bir katta o'yinlarda mana taklif qilgan paytlarida masalan o'sha yutug'i deylik Damas avtomashinasi chiqqan bo'lishi mumkin. Men assalomu alaykum, men sizni tabriklayman, Damas yutingiz marhamat deya olmayman-da. Men uni emotsional holatda, men siz kutilmagan holat Damas demasak, biz hech kim chaqirmaydi ham lekin o'sha qilib yoriladi. Bitta narsada pulq qilib yoriladi-da, mana shunaqa joylari bor. Va yurakka ta'siri bor. Asta-sekin baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, bizda nevrologik holatlar bo'ladi, tomirlarimiz tortib qoladi. Masalan, menda mana u kuni Jondorda bitta ochilish qildik. Men xalq bilan ishlayotgan paytimda orqamdagi ikkita mishitsa shundoq pand berdi. Agar uqalab qo'ymasa edi, agar men qotib qolardim. Mana shunaqa joychalari bo'ladi. Shuning uchun iltimos bizani ham tushuninglar. Biz ham o'sha ya'ni noningizni halol qilib yeysiz demoqchisiz, rezyume qilib aytganda, sizlarning ham o'zlaringizga yarasha mashaqqatlaringiz bor, ishlaringizda juda katta nagruzka bor desak bo'ladi va men tushunganim bo'yicha Jamshidjon, sizlarning ishlaringizda qanday desak bo'ladi, sizlar ham
bu emotsiya shifokorlari, ya'ni xalqning emotsiyasiga ta'sir qiluvchi insonlar. Ya'ni qanday biza ularni fiziologik ta'sir qilsak agar, sizlar işte emotsional ta'sir qilishga kuchlaringiz yetadi. Bu ham aytib o'tish kerak, ya'ni gran, ya'ni chegara, yumor, entertainment chegarasi, bachkanalikka o'tish joyini bilsak, ya'ni agar bizni sohani olsak, ya'ni tibbiyotni olsak, juda jiddiy deb bilishadi. Endi xalqimiz bizni sohani juda jiddiy deb biladi. Entertainment bilan tibbiyotda, o'sha hattoki ochilish marosimlarida yumor va hazil huzullar qayergacha joiz, qayerda o'sha liniya deydi-ku, o'tadi. O'sha haqida gapirib bersangizlar. Yoki masalan, qaysidir musiqa qo'yiladi yoki qo'yilmaydi ma'lum joyda. O'sha narsalar kerak yoki kerak emasligini. Marhamat. Два слова, если можно, Да, на пожалуйста. эту тему. Очень тонкая грань именно вот музыкальная, потому что у нас в силу менталитета и понимания в целом музыки есть определенные рамки, в которых мы работаем, ведем свою деятельность. Потому что, как вы сказали, где можно, где нельзя, это очень важная вещь. Нужно учитывать на каком-то мероприятии, с кем ты работаешь, какие гости там находятся, что за организация. И бывают такие очень важные мероприятия, где такое моральное давление, что очень большой стоп-лист, очень много кого нельзя играть. Такие принципы, такие предпочтения гостей. Это все учитывается. А есть мероприятия open формата, открытого фристайл. Там можно играть уже более в широком формате, более разную музыку, потому что публика понимающая. И, как сказать, можно сказать, что такие мероприятия отдаются немножко легче именно со стороны диджея, потому что нет жестких рамок ограничений. Вот. Очень тоже достаточно такие ограничения есть на госмероприятиях. Бывают праздники областного масштаба, да. Вот тоже очень такая грань тонкая, чтобы, не дай бог, не сыграл какой-то трек, слово непристойное, цензура. Это все очень жестко контролируется, поэтому есть достаточно такая моральная нагрузка. Что ты выдаешь публике, что они принимают от тебя, что они услышат и какие впечатления останутся в итоге. Тоже важно очень. Спасибо. Jamshidjon, siz nima deb o'ylaysiz? Menga to'g'risini aytganda, bitta jumlani aytmoqchiman. Agar xatolik joyi bo'lsa, to'g'rilaysiz degan umiddaman. Shu Hazrat Abu Ali bin Sino ham aynan davolashda shirin so'z davolashi yaxshi bir malham bo'ladi, dardga davo bo'ladi deb ta'kidlab o'tgan. Yoki tig' bilan yoki shirin so'z bilan davolash deydi. Davolang deyilgan. Endi tan olaylik, bizda yurtdoshlarimiz asosan shu kasallik avj olib, o'tib ketib, jonidan o'tgandan keyin doktorga, ya'ni meditsina xodimiga o'sha yo'nalishi bo'yicha murojaat qiladi. Bir tomondan menimcha bu fikrimga ham qo'shilarsiz, ham qo'shilmassiz va yurtdoshlarimiz ham qo'shilishar, qo'shilmaslar, balki biz yakdil bo'larmiz kim bilandir shu fikr orqali. Kommentariyada aytib o'tishlaringiz mumkin. Agar yoqayotgan bo'lsa like ham bosingiz. Nimasi borki, biz yurtdoshlarimiz doktordan qo'rqadi. Shunday. Chunki yoshligimizda shu doktor bilan bizni anaqa qilishgan, qo'rqitishgan. Ana o'qisang doktorga o'taman. Ukol qiladi. Ukol qiladi, u qiladi. Bizda salgina shu doktor degan obrazni ko'rsak, bizda baribir qanaqa bir qo'rquv bo'ladi. Men o'ylaymanki, bu faqat bizda bo'lsa kerak. Ba'zi bir mamlakatlarda bilamizki, insonlar doktorlarning oldiga o'zini tekshirish uchun, profilaktik nazoratdan o'tish uchun va albatta o'zini shu
jonidan o'tib kasalini dabdalasi chiqib ketgandan keyin bormaslik uchun faqat vaqti bilan meditsina ko'rigidan o'tib turadi. Biz mana shu entertainmentlar orqali, balki man ko'pchilik meditsina sohasida ishlaydigan mediklarimizga taklif qilardimki, mana marhamat, ikki tomonlama mana show biznes bilan meditsina biznesini vakillari hamkorlikda qilish kerak, kollaboratsiya qilib turib, qanaqadir biz tadbirlar formatini o'ylashimiz kerakki, yurtdoshlarimiz xursand bo'lib o'sha kuni kelsin. Biz ularni majburlamaylik. Hattoki mahallalarda bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazadigan holatlar bo'lganda ham baribir yurtdoshlarimiz ishtiroki kamdan kam bo'ladi. Nima uchun? Yana o'sha stereotip borda, shu doktordan qo'rquv holati bor. Xuddiki ular borsalar, doktor hozir seni uning bundoq bo'lgan, buyog'ingiz bundoq bo'lgan, bo'ldi, tamom, siz yetib keldingiz deydigan darajada xuddiki bir fikrda eshitaman degandek bo'ladi. Mana shu stereotipni sindirsak, entertainment bilan meditsina sohasi birlashsada, vaqti bilan pediatrlar bo'lsa, bolalarimiz uchun qanaqadir tadbir formati va masalan deylik, katta masalan deylik, man yurak bilan bog'liqmi? Yurak bilan bog'liq bo'lsa, yurak bilan bog'liq kardiologlar masalan deylik, nevropatologlar, mana shunaqa asta-sekin biz ham tadbirlar qilaylik. Masalan, elementar tadbir, masalan, mana basseynda, например, deylik, biz qanaqadir nimalarni taklif qilaylikki, shu basseynda, например, cho'zilib yotsin, relaksatsiya bo'lsin, asab tolalari bo'lsin, u yerdan bitta DJ nafis relaksatsion tarona bilan qo'llab-quvvatlab tursin. Bu yerdan deylik, boshlovchi yoki qanaqadir bir ozvuchka qilingan instrumentda ularni ruhiyatini tozalaydigan, qanaqadir bir gaplar, qanaqadir bir nima deydi, bir o'sha tadbirni formatiga monand biror bir ishlarni tashkil qilsa bo'ladi demoqchiman. Shuni biz targ'ib qilishimiz kerak deb o'ylayman. Shuni biz targ'ib qilmasak, ya'ni xalqimizga shuni olib bormasak miyasigacha, ya'ni bu narsani ochmasak, chunki sizlar ham chet davlatlarda juda ko'p bo'lgansizlar, bilaman, chet davlatlarda siz aytadigan bu tadbirlar hozirgi kunda juda rivojlangan, olib borilyapti ishlar, hattoki davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanyapti. Bizda ham bu narsalar, men o'ylaymanki, ustida rivojlanadi, hali keladi bizgacha, xudo xolasa, chunki ko'ryapmiz, show biznes ham juda rivojlanyapti. Hattoki ko'ryapmiz, katta klinikalar, katta o'zi aytganday tibbiyot muassasalari ochilishida xalqimiz kelishga harakat qilyapti. Sizlar bizga yordam beryapsizlar tibbiyotni rivojlantirishga va xalqqa ko'rsatishga. Kim bizlar ham juda yaxshi insonlar, tibbiyot xodimlari bo'lsak ham, ukol qo'limizda bo'lsa ham bizdan qo'rqish kerak emas degan ma'noda. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, farqini tadbirlarni ukam ko'pincha keladida, aytadiki, aka, men hamkasblaring bilan ishladim bugun, ya'ni tibbiyot xodimlarida ochilish marosimi yoki o'tirish marosimlarini, masalan, korporant deymiz, korporativlar deymiz, o'shani olib bordim, masalan, hamkasblarim bilan birgalikda deydida. Farqi osmon va yercha deydi. Ya'ni tibbiyot xodimlari qanday o'tirishlar o'tkazadi yoki ochilish marosimlari, sizlar qanday fikrdasizlar? Ya'ni o'sha o'tirish marosimlari, korporativlar yoki ochilish marosimlari tibbiyot xodimlari yoki boshqa soha xodimlarida qanday farq qiladi? Endi farq qilishi bu aniq. Bu normal holat. Chunki tibbiyot xodimi u dunyosida shu tibbiyot chegarasidan nariga chiqmaydi asosan. Lekin hozirda oxirgi paytlarda bo'lyapti o'zgarishlar. Nima uchun bo'lyapti? Chunki ular ham
mana chet davlatlarga boryapti, konferensiyalarda, simpoziumlarda ishtirok etishyapti. Ja bo'lmasa eng kami dam olishga borayotganda ular ham ko'ryapti, dunyoqarashi boyiyapti va ular ham qanaqadir bir formatdagi tadbirlar qilishni o'ylashyapti va bu tadbirlar asta-sekin mana katta forumlar va konferensiyalar formatida bo'lyapti. Biz o'shanaqa tadbirlarni ham tashkil qilyapmiz, lekin men ishonamanki hali tadbirlarning formati hali yana o'zgaradi. Bunda yaxshi meditsina sohasidagi eng zo'r professional bilan event sohasidagi professional bitta joyga o'tirib aniq qilinsa bo'ladi. Ishlansa, hamkorlik qilinsa juda zo'r bo'ladi haqiqatan. Lekin farqi bor. Ba'zida bor. Haqiqatan ham juda ham bilinadi. Meditsina sohasida vakillarini tadbirlarida shunaqalar bor. Xalqaro tadbirlar o'tkazganingizda umuman farq sezmaysiz. Hamma qunoq, hammani bir xil mentalitetda, bir xil aurada. Lekin ba'zida shunaqa bir tadbirlar bo'ladiki, meditsina sohasi vakillari uchrashganida har xil dunyo, har xil pozitsiya, har xil o'tirish, har xil ma'lumotni qabul qilish, mana bu joylari ham bor. Xo'p, juda yaxshi endi aytib o'tdik, tibbiyot haqida fikrlaringizni eshitdik, shu biznes haqida. Mutaxassislar sifatida bitta narsani aytib beringlar bizga, xalqimizga. Show biznes rivojlanyaptimi O'zbekistonda va Buxoroda? Tibbiyot rivojlanyaptimi? Ya'ni как patsienты, ya'ni sizlar как Alloh ko'rsatmasin, kasal bo'lsangiz agar tibbiyotga chetdan qanday qaraysizlar, rivojlanyapti yoki yo'q? И как специалист уже шоу-biznes mutaxassis sifatida shou-biznes rivojlanyaptimi yo'qmi? Shuni aytib bersa. И yana bitta narsani aytib o'tsangizlar, rivojlanishi uchun nima qilish kerak? Fikrlaringiz tibbiyotda ham, и shou-biznesda ham. Про медицину, наверное, не смогу сказать, потому что я немножко далек от этой сферы, а вот шоу-бизнес... Ну, с точки зрения пациента. С точки зрения пациента, я замечаю, что открывается много учреждений, много клиник. Относительно вот за последний год-два мы вот провели много открытий. В целом, я думаю, развивается. Ничто не стоит на месте, со временем все развивается. Если сказать о шоу-бизнесе именно в нашей области, в нашем городе, тоже есть достаточно заметные успехи, сдвиги, потому что раньше это было странно делать на улице какие-то мероприятия вне праздничное время, вне какие-то там особенные даты. Это было немножко, наверное, не принято, да? Но Ода Тибурген. Да, а сейчас это уже принимается как норма. Люди увидели, что праздник, сцена, свет, аппаратура, все, музыка играет, сразу подбегают, сюда сейчас, сюда сейчас. Вот. Это становится нормой, это тоже как часть развития, я думаю, нашей индустрии шоу-бизнеса в целом. Вот. Хотелось бы, чтобы таких мероприятий было побольше. Больше именно не со стороны людей, которые открывают что-то и приглашают нас на сотрудничество, а именно со стороны государства. Организационные, разные концерты для, я не знаю, вот День студентов мы говорили недавно, да? Для студентов. День медика. Да, День медика. Это же вот, как вы сказали, корпоративом. Это общий, допустим, узкий круг. Посидели, отдохнули. А в таком масштабном формате у нас это не отмечается, по-моему. Только если вот поздравляют. Да. Нет, да. Вот, хотелось бы в развитие добавить вот такие мероприятия, которые именно со стороны государства, со стороны хакимята организуются для инициатива, чтобы гостей. От них. Да, ну, то, что мы делаем, мы, наверное, то, что в своих силах делаем. Мы этим занимаемся, мы работаем. Вот. Таких масштабных больших концертов у нас мало. Это может быть 2, 3, 4 в год. Считанные. Да. Вот и все.
Если таких концертов будет больше, я думаю, что это еще будет лучше для развития шоу-бизнеса и для наших жителей будет более так развлекательнее, так сказать, интереснее. Спасибо. Ваше мнение, пожалуйста. Shou biznesga nima yangiliklar aytib bering aka. Endi to'g'ri aytganda darhaqiqat so'nggi yillarda viloyatimizda baribir xohlaymizmi xohlamaymizmi meditsina sohasi rivojlanyapti. Shohruxni fikriga qo'shilaman. Ko'p klinikalar, ko'p maskanlar ochilyapti va eng muhimi turli xil deganiga rahmat kechirasizlar. Turli xil yo'nalishlarda maskanlar ochilyapti. Ba'zida bir paytlar faqat bitta yo'nalishlarda, asosiy yo'nalishlardagi biz tibbiyot maskanlarini ko'rardik, majmualarni ko'rardik. Lekin hozir darhaqiqat juda ham ko'p yo'nalishlari ochilyapti. Massajdan tortib kosmetologiyadan tortib boshdan shu oyoqqacha bo'lgan hamma yo'nalishlar meditsina sohasidagi klinikalari bor. Faqat bitta masala borki, biz endi mutaxassislar borasida o'ylashimiz kerak. Nima uchun? Aynan o'z ishini, faoliyatini yaxshi ko'radigan, sevadigan, o'zini ustida ishlaydigan, o'zini faoliyatiga, professionalizmiga befarq bo'lmagan yetuk kadrlar kerak. Chunki bir paytlar Buxoroda ham shunaqani bor ediki, afsuski bu, afsus bilan men aytaman, agar qanaqadir kasal og'ir bo'lsa, demak Toshkentga olib bor. Yoki kasal juda ham og'ir bo'lsa, demak Hindistonga olib bor. Yoki Germaniyaga olib bor, yoki Rossiyaga yubor degan. Lekin holbuki hozir ham men yuqorida ta'kidlab o'tganimdek yetuk mutaxassislarimiz bor, lekin ulardan farqli ravishda afsuski hali malaka yetmayotgan mutaxassislarimiz ham bor. O'zimni hayotimda bo'ldi, o'zimni farzandim bilan bo'ldi. Ensefalogramma qilingan paytida farzandim mana shu peshonasini mundoq qilib shimargani uchun qanaqadir skachok bo'ladi, volna, to'lqin bo'ladi va o'sha to'lqinni ko'rib turib, bu sudurga beradigan tolalar bor ekan deb bizni masalan deylik juda ham oilamizni bir kutilmagan bir zarba desak bo'ladi. Shu bilan zarba bergan mutaxassislar ham bo'ldi. Lekin biz boshqa mutaxassislarni qidirib topganimizda hammalari aytishdiki, yo'q, bu menimcha yo'q, qo'li bilan mana shu peshonasini qanaqa qachib qo'ygan yoki o'sha peshonasini bundoq shimarib qo'ygan. Shuning uchun shunaqa holat bo'ldi deb bizga aytishgan. Bizda ishonch mukammal bo'lmaganligi uchun bizga to'g'ri ma'lumotni aytgan ekan. Lekin o'shanga qaramasdan biz yana turib Toshkentga bordik. Yani Toshkentda ikkita klinikaga ko'rsatdik va o'sha klinikalar ham gapi va Buxorodagi o'sha mutaxassis gapi bir xil chiqqanligi uchun bizni ko'nglimiz to'q bo'ldi va lekin shunga qaramasdan ham shu yil men farzandimiz 1-sinfga borgan bo'lsa, biz har ehtimolga qarshi yana bir marta borib ketdik. Qarang, bizda bitta berilgan bizga noto'g'ri ma'lumot bizni bunday olganda shuncha stress holatiga, depressiya holatiga tushishimizga va albatta oilamizda qanaqadir bir tushunmovchiliklar bo'lishiga va eng muhimi moliyaviy tomonimizga ham zarar bo'ldi. Endi kimnidir sharoiti yetadi, kimnidir sharoitiga yetmaydi. Shuning uchun biz agar o'zimizni faoliyatimizga vijdonan o'zimiz ustimizda ishlab harakat qiladigan bo'lsak, endi biz poytaxtga yoki chet elga borishimiz emas, o'sha kasalliklarni xudo xolasa Buxoroni o'zimizda ham davolash imkoniyati bo'lsa, bu yaxshi bo'lardi. Bu meditsina tomoni. Endi men o'ylaymanki, meditsina sohasiga mas'ul bo'lgan odamlar mendan xafa bo'lishmaydi. Menimcha bu bizning medkastimizni niyati shundaki, o'zim gapingizni bo'lib qoldim. Rost gapni aytish. Ya'ni tibbiyotda kamchiliklar bo'lsa, agar ham aytishimiz kerak, rivojlanish bo'lsa ham aytishimiz kerak. Siz fuqaro sifatida, ya'ni siz potensialniy patsient sifatida siz o'z fikringizni aytyapsiz. Bu narsaga hech qanday
xavfsizlik bo'lmasligi kerak deb o'ylayman. Shou biznesda qanday rivojlanish bo'lyapti? Shou biznesda darhaqiqat yana bir marta Shohruxning fikriga qo'shilaman. Haqiqatan ham tadbirlar formatlari kuchaygan, ko'paygan va yurtdoshlarimizga ham mana shunaqa ochilishlar, mana shunaqa tadbirlarni tashkil qilishda yangicha texnologiyalardan foydalanish boshlandi bizda. Bizda ijodkorlar ham ko'payib boryapti, yoshlar, ustozlar. Faqat bitta masalasi bor, men juda ham xohlardim men bu fikrni ko'p marotaba yetuk ijodkorlar bilan, aynan Buxoroning yetuk ijodkorlari bilan ham maslahat qilganimda fikrlarimiz bir yoqadan chiqqan. Bizda hozirgi shou biznes vakillari asosan aksentni to'y formatiga bergan. Shuning uchun ham ochilish marosimlariga taklif qilinadigan ijodkorlarni ko'rsangiz, hamma yerda ham bir xil ijodkorlarda. Chunki ular mana shunaqa shou formatga, variantga ishlaydigan o'zini ijod mahsuli bo'lganligi uchun hamma yerda faqat ularni chaqirishyapti. Hamma yerda biz ko'ryapmiz Zahriddin Ali, hamma yerda biz ko'ryapmiz masalan Elbek Kasimov, Jasur Subhonov, Amir Rustamxon, Rahim Raufiy bo'ldi. Shou baletdan bo'lsa, shu Aladin shou balet jamoasi. Men xohlardimki, bizda mana shunaqa formatda, men endi asosan Buxoro shahrida o'tadigan tadbirlarda aytyapman. Balki tumanlarimizda ham bordir o'zini, nima deydi rus tilida aytganda, местный звезды, mahalliy yulduzlari bo'lishi mumkin. Ular bilan xudo xolisa tanishamiz. Va men xohlardimki, bizda ijod ahli vakillari ham endi to'g'ri daromad to'ydan bor. Bu asosiy daromad o'sha yerdan keladi hozircha. Biz shou biznes vakillari endi daromadimizni yanada ko'payishiga, yanada faqat to'yga taqalib emas, boshqa tadbirlar formatidan ham daromad oladigan yo'nalishlarni rivojlantirishimiz kerak. Haqiqatan ham mana bizda eski shahar hududimiz bor. Haqiqatan ham go'zalda, haqiqatan ham betakror. Eng muhimi bizda hududimiz eng qulay. Siz Samarqandda ko'rgan bo'lsangiz, sizlar yerda bu yerda yoyilgan. Xivada ko'rsangiz, masalan deylik, Urganchda kamroq, Xivada asosan ko'proq, lekin Xivaga borib kelguncha vaqt ketadi. Buxoroda aynan Buxoro shahrini markazida joylashganda, shuning uchun o'shanaqa joylarda bir event nightlar qilib, ya'ni ularni sonli konsertlarni tashkil qilib, odamlarni yig'ib, mana shunaqa bir restoranlar bilan kollaboratsiyalar qilib, xudo xolisa yangicha formatdagi taqdimotlar qilib, xudo xolisa qo'shiqlarni premyeralarini mana Yulduz Usmonova qanday kreativ holatda tashkil qiladi. O'sha primadonna o'z uslubi bor, har bitta qo'shiqni premyerasini bayram qilib o'tkazadi. Balki shunaqa formatga yuzlanarmiz. Eng muhimi va aynan san'atkorlar bilan tashkilotchilarni ham bir uyg'unlikda ishlab, fikr yuritib, tashkiliy masalalarda hissamizni qo'shsak, biz ham xursand bo'lardik. Juda yaxshi bo'lardi. Shuning uchun siz aytganday rivojlanish o'zida belgilari bor. Ya'ni har bitta sohani men o'ylayman rivojlantirishda o'zini mutaxassislar qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi, ya'ni tezroq rivojlanadi. Ya'ni o'sha mutaxassislarning o'zi uni rivojlanishiga katta hissa qo'shadi. Men o'ylayman, sizlar ham o'z sohalaringizda shunday mutaxassislardan deb va katta shov-shuvlarga amin bo'lamiz sizlar tomonlaringizdan rivojlanishiga. Sizni fikringiz, Mirajon? Rivojlanish shou biznesda va tibbiyotda to'xtab qolgan hozir yoki rivojlanyapti yoki уже pik deydi-ku, pikka keldi yoki hali bor, kуда развиваться или не развиваться? Shu media sohasini keyinroq aytsam agar, meditsinada yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti. Analizlarni topshirgandan keyin javobi olish vaqti tezlashyapti. Qanaqadir EKGlar, nimalar, bu narsalar hammasi yangi texnologiyalar va doktorlar boshqa davlatga borib o'qib kelishi orqasidan bo'lyapti.
bitta iltimosim shu shifokorlarga ko'pisi gapirish nimasini boshida aytayotganingizlar, o'sha Ibn nimasi ham bor. Yaxshi shirin so'z bilan gapirib, kasallarni davolashga ham harakat qilinglar. Iltimos. Men tushunaman, kuniga bir 100 kishi bilan gaplashasizlar, u narsa qiyin. Biz odamlar bilan hammamiz ishlaymiz, lekin har bitta odamga individual harakat qilinglar ishlashga. Bu sizlarni o'zlaringizga plus bo'lishi uchun doktorlarni plus entertainment bilan ishlanglar, SMM bilan ishlanglar. Chunki bu sifrovoy nima content уже bizning nimamizga, bozorimizga kelgan va bu siz bermaydi. Harakat qilinglar, bu siz ishlamaslikka. SMM olib faqat qilinglar shu ishni. Yaxshi mutaxassislar bilan ishlanglar. O'zlaringiz qanday mutaxassis yaxshisizlar, shunaqa yaxshi mutaxassislar bilan ishlashga harakat qilinglar. Bu sizlarga foyda. Media sohasida bo'lsa, media sohasida shu Jamshid aka va Shuhrat aka aytganlaridek har qanday shoularni tashkil etishi, bu даже sizlarni shu institutlar, media institutlarga bo'ladigan darajada gapirsak agar, katta kampuslarimiz bor. Shu kampuslarning ichida o'zini o'sha kampusning ichida bo'ladigan shoular qilish mumkin. Ko'chaga emas, qanaqadir restoranlar olish kerak emas, chunki bizga hozirgi paytda har qanday texnika va qanaqadir bezash nimalari hammasi bor. Bu narsalarni bu yaxshi format bo'lardi. Har qaysidir bayramga to'dalab odamlarni o'sha kampusga nima qilib, organizatsion tomondan gapirsak agar, u ko'proq sizlarni ishlaringizga qanday desam, u chiroy nimasi hammasi imенно doktor nimasiga bo'ladi, formatida bo'ladi. Chunki sizlar xohlasangizlar, xohlamaysangizlar, qanaqadir restoranni korporativ qilmoqchi bo'lsalaringizlarga, u restoranni bu darajada maksimal shifoxonaga o'xshata olmaysizlar. No kampusga qilinsa, bu narsa chiroyliroq chiqadi. Men ideyam media tomonidan tematika darajada qilish. Bu men nima show biznesga, atak rivojlanishga hali ko'p rivojlanishimiz kerak va kishi aytganlaridek to'y masalasiga emas, ya'ni o'zini ijodi ustida mahsulot chiqarish kerak. Qanday o'zini arkasidan o'sha followerlar, podpisчикларni olib ketishini u o'sha qo'shiqlari orqali odamlarga nima qilishi kerak, muxlislariga yetkazib bilishi kerak. Har bitta nima qo'shiqchi yo o'sha DJ, shu nima show biznesini ichida yurgan odamlar. Shu Juda yaxshi. Keyin katta iltimosim, ko'pchilik tibbiyot sohasi vakillari, endi buni ham aytish juda ham qiyin, juda ham achchiq, lekin bu ayni haqiqatda baribir tan olamizmi, tan olmaymizmi? Ba'zi bir meditsina sohasi vakillari ma'lum bir kompaniyalar bilan hamkorlik qiladi-da va ularda dori-darmonlarini shu yozib berish, retseptlar chiqarish bilan faoliyat ko'radigan, kun ko'radigan meditsina xodimlari ham bor. Mayli, yaxshi, kimdir ularda yozib bergan dorilarni xarid qilishga sharoiti borda, kimnikidir yo'qda, kimdir oxirgi puli bilan u odamni yoniga borayotgan bo'lishi mumkin. Endi yoki xato gapiryapman men. Men umid qilamanki, ba'zi bir meditsina xodimlari ham bizni to'g'ri tushunishadi degan umiddaman. Mayli, sharoiti bor odamga katta dorilardan o'qisa bo'ladi. Masalan, aspirin degan modda turli xildagi dori-darmonlarda bo'lishi mumkin. Qimmatida ham, arzonida ham. Eng muhimi u odamni shu nimasiga, dardiga shifo beradigan u aspirinda, qanaqadir firmani, qanaqadir dorisi emas. To'g'ri, hamma brendlarga nima qiladi, intiladi. Hamma brendli nafaqat kiyim-kechak, texnologiyalar, balki o'sha dori-darmonlarni ham brendlilari yaxshi deb ixlos qiladi. Lekin ba'zilarga bu qancha ma'qul to'g'ri kelsa, ba'zi birlarga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun biz siz bilan birgalikda meditsina sohasi bilan show biznes vakillarini bitta o'xshashlik va bizni birlashtirib turadigan bitta omilimiz bor. Bu vijdon omili. Meditsina sohasi ham, show biznes vakili ham vijdonni ishini olib borsa, o'z kasbini sevsa va izlansa, menimcha baraka topadi. Juda yaxshi gapirdingiz, juda yaxshi gapirdingiz. Bilaman, sizlarning vaqtlaringiz juda chegaralangan.
chunki ishlaringiz juda ko'p, ochilish marosimlari, to'ylar. Shuning uchun iloji boricha podkastimizni qisqa qilishga harakat qilamiz. Sizlarga o'z vaqtlaringizni ajratib kelganlaringiz uchun kattakon rahmat. Yana san'atlaringizga rivoj. Aytdingiz, mana katta yutuqlar, natijalarimiz, masalan, katta yutuqlarga ega bo'lishda o'zingiz, men bilaman, juda katta yutuqlarga ega bo'lyapsiz. Hozirgi kunda Buxoroda organizator nomer 1 desak bo'ladi sizni. Xudo xolasa bundan-da san'atlaringiz rivojlansin. O'ylayman, keyingi podkastlarda agar vaqtlaringiz bo'lsa, agar kelsalaringizlar juda xursand bo'lardik. Mehmon bo'lib yoki o'zlaringiz har xil podkastlar organizatsiya qilasizlar ham bilaman. Ya'ni sizlarni ham chaqirsangiz mehmon sifatida borardik. Ishlaringizga omad, rahmat katta. O'z niyatlaringizni qisqacha, ya'ni xalqimizga, Buxoro ahliga aytib qo'ysangizlar. Будьте здоровы. Наверное, одно из самых важных аспектов нашей жизни – это наше здоровье. Поэтому будьте здоровы, не болейте. Спасибо. Пожалуйста. Hurmatli bizni kuzatib turgan obunachilarga, yurtdoshlarimizga tilagim darhaqiqat o'zi sog'lik biz uchun eng katta omil. Bizni kuzatib turganlar, o'zi barcha yer yuzidagi barcha odamzod sog' salomat bo'lishligini tilakdoshiman. Va men niyat qilardimki, biz meditsina sohasi vakillarini oldiga davolanish uchun emas, aynan salomatligimizni mustahkamlash uchun boraylik. Va albatta hozirgi kunda ham tunu kun demasdan meditsina sohasida aynan bizani salomatligimizga befarq bo'lmagan meditsina xodimlariga, salomatlik posbonlariga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Kattakon rahmat, boringlarga shukur. Sizlarni shunday tarbiyalagan ota-onanglarga va ustozlarga chuqur minnatdorchilik bildirib qolaman. Va shu fursatdan foydalanib, albatta xalqimizni kayfiyatini ko'taradigan bu bayramlar, shodiyonalar, shu yurtimizda bayramlar ko'paysin. Xalqimizni yaxshi kunlarida xizmat qilishni bizga nasib qilsin. Xudo xolasa bizlar ham yuqori darajada mana shunday katta tadbirlarga, xalqimizga xizmat qilishga biz ham kamarbasta bo'laylik. Va eng asosiysi, Siyoshga sizga ham rahmat. Bizni Medcastga taklif qilganingiz uchun, bizni fikrlarimizni eshitganingiz uchun va bizni aynan fikr bildirishimizga imkon yaratib berganingiz uchun sizga ham rahmat. Chuqur minnatdorman. Xudo xolasa men ham xohlardimki, siz professional mutaxassis sifatida, o'zini ishini fidoyisi sifatida katta giperklinikalar ochish, nafaqat yurtdoshlarimizga, balki chet ellik patsientlarga ham o'zini foydasi tegadigan, dardiga malham bo'ladigan inson bo'lib yetishligini tilakdoshiman va men ishonamanki, yaqinda shunday bo'ladi. Xudoga rahmat. Rahmat sizga ham. Rahmat. Sog'liqlaringizni asranglar, yaxshi doktorlarga kelib turinglar, bayramlar ko'paysin. Sizga rahmat. Medcast uchun. Do'stlar, yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Obuna bo'lish, like bosish va kommentariyalarni ayamanglar, iltimos sizlardan, chunki kommentariyalar bizlar uchun juda muhim. Hattoki yaxshi niyatda, yomon niyatda farqi yo'q. O'z fikrlaringizni yozishlaringiz mumkin. Sizlarga rahmat. Sog'lik, salomatlik hamisha hamrohingiz bo'lsin. Спасибо. Qadrlash buradagi yakun